Peygamberimiz ugitleri. Navbatdagi gunoh kabiraning nomi sudxo'rlik deb nomlanadi. Alloh taolo Qur'oni Karimning Oli Imron surasi 130-oyatida "Ey mu'minlar, bergan qarzlaringizni bir necha barobar qilib olish bilan sudxo'rlik qilmangiz, Allohdan qo'rqingiz, shunda shoyat najot topgaysiz" deydi. Sudxo'r bo'lgan kimsalar qiyomat kunida qabrlaridan turmaydilar, magar jin chalgan majnun kabi turadilar. Bunga sabab ularning bay, ya'ni oldi-sotdi ham sudxo'rligining o'zi-ku deganlaridir. Baqara surasi 275-oyat. Ya'ni ular Alloh harom qilgan ish sudxo'rlikni halol bildilar. Shu sababli qiyomat qoyim bo'lib, Alloh odamlarni qayta tiriltirgan vaqtda sudxo'rlardan tashqari barcha odamlar qabrlaridan tezda turib ketadilar. Sudxo'rlar xuddi tutqanog'i bor odamdek o'rinlardan turishlari bilan yiqiladilar. Ularning dunyoda sudxo'rlik orqali yegan harom narsalarini Alloh qiyomat kunida qorinlarida ko'paytirib qo'yadi va bu ularga og'irlik qiladi. Ular turmoqchi bo'ladilar, biroq yiqilib tushaveradilar. Samura ibn Jundub radhiyallohu anhu'dan payg'ambar alayhisalom aytadilar: "Kechqurun tushimda ikki kishini ko'rdim. Ular kelib meni muqaddas yerga olib chiqdilar. Yurib-yurib qonli daryoga duch keldik. Daryoda bir kishi bor edi. Sohilda boshqa kishi xarsang tosh ushlab turardi. Daryodagi kishi yurib kelib chiqmoqchi bo'lgan edi, daryodagi kishi tosh bilan og'ziga urib kelgan joyiga qaytarib yubordi. U qachon kelib chiqmoqchi bo'lsa tosh bilan og'ziga urar va u yana oldingi joyiga qaytib ketar edi. Daryodagi kishi kim deb so'ragan edim, sutxo'r deya javob berishdi." Buxoriy rivoyati. Sutxo'r o'lgan vaqtidan to qiyomat kunigacha qonli daryoda suzib tosh bilan siylanadi. Bu azob barzax, ya'ni qabrda bo'ladi. Bundan tashqari payg'ambar alayhisalom sutxo'rini foiz yeyuvchini, oldiruvchini, kotibni va guvoh bo'luvchini hammasi gunohda barobar deganlar. Muslim rivoyati. Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu'dan payg'ambar sallallohu alayhi va sallam aytadilar: "Qaysi qavm orasida zino va sutxo'rlik avj olsa, ular o'zlariga Allohning azobini halol qilgan bo'ladilar." Abu Ya'lo rivoyati. Abdulloh ibn Hanzala radhiyallohu anhu'dan Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilar: "Kishining bila turib sutxo'rlikdan yegan bir dirhami 36 marta zino qilganidan og'irroqdir." Imom Ahmad Tabaroniy rivoyati. Barra ibn Azib radhiyallohu anhu'dan payg'ambar alayhisalom aytdilar: "Sutxo'rlikning 72 turi bo'lib, ularning eng kichigi kishining onasiga yaqinlik qilishi bilan barobardir. Sutxo'rlikning eng yaramasi esa kishining o'z birodari nomusiga tajovuz qilishidir." Tabaroniy rivoyati. Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu aytgan ekanlarki, sutxo'rlikda 72 gunoh bo'lib, ularning eng kichigi musulmonning o'z onasiga yaqinlik qilishi bilan barobar. Sutxo'rlikdan topilgan bir dirham 30 dan ortiq zino qilishdan og'irroqdir. Yana aytgan ekanlarki, Alloh qiyomat kunida yaxshi yu yomonga turish uchun izin beradi. Sutxo'rlar esa bundan mustasno, chunki ular turmaydilar, magar jin chalgan majnun kabi turadilar. Ibn Abu Dunyo Baqoviy rivoyati. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu aytganlar: "Foiz oluvchi, ya'ni sutxo'r ham, beruvchi ham do'zaxdadir." Qatoda radhiyallohu anhu aytganlar: "Sutxo'rlar qiyomat kunida jinni holida qayta tiriladilar. Bu ularning alomati bo'lib, mahshargohdagilar ularni shundan tanib oladilar." Xabarlarda vorid bo'lishicha, sutxo'rlar o'z qilmishlarida ishlatgan hiylalari sababli shanba sohiblari kabi it va to'ng'iz suratida qayta tiriladilar. Shanba sohiblari haddan oshgan yahudiy kimsalar bo'lib, avvaliga Alloh ularni shanba kuni baliq ovlashdan qaytargan edi. Ular hovuzlar qazib shanba kuni baliqlarni unga qamab olar va keyingi kuni ovlar edilar. Shunda hiyla ishlatib hadlaridan oshganlari sababli Alloh ularni maymun va to'ng'izlarga aylantirib qo'ygan edi. Sutxo'rlar ham o'zlaricha turli hiylalarni ishlatadilar. Alloh taologa ularning hiylalari maxfiy emas. Ayub Saxtiyoni aytgan ekanlar, ular xuddi yosh bolani aldamoqchi bo'lgandek Allohni aldamoqchi bo'ladilar. Agar ishga ongli ravishda yondashganlarida edi, o'zlariga oson bo'lardi. Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu aytdilar: "Sendan qarzdor kishi biron narsa hadya qilsa olmagin, chunki bu ish sutxo'rlikdir." Hasan radhiyallohu anhu aytganlarki, agar bir kishi sendan qarzdor bo'lsa, uning xonadondan yegan narsalaring senga harom bo'ladi. Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi: "Kim bir kishi uchun vositachilik qilsa-yu, unga narigi kishi hadya bersa, u hadya haromdir.
Quyidagi hadis bu gapimni tasdiqlaydi. Kim bir kishi uchun vositachilik qilsa, buning evaziga unga hadiya berishsa va u hadiyani qabul qilsa, batahqiq u sutxo'rlik eshiklarining kattasiga yaqinlashgan bo'ladi. Abu Dovud rivoyati. Din, dunyo va oxirat ishlarida Alloh taolodan avf va ofiyat tilaymiz.